umuma kamerle atamayız. Tekst kalamayızsam bu kalmayızsam. Oyam şunda bu kalmazdı. Burası tekst yaman işip gitti. İlk işler sanık kalamazdım. Her dönem borup op gelerdi. Bura ormar diyen ben avtobüste ya marşrutka da tren okuyup yemeyim. Ne mi kutuya atıyordunuz o sizden? Hani bir yada avvalıydı. Zborni komandamız Türkiye'ye gitti. Zborge, aman bir oda Taşkent'te kaldım. Uyda kaldım. Hiç bana torta di var içi de. O sizden şükürlüğü yapıp kaldı değil. Hani kadar ya biz ki şuraya göründüm ya ağırlık bezo takıldı mı? Ne mi buldu finalde? Serial görüşü başladı. Kaç serial? Oy, jurnalist degen serialını görgen mi? Olimpiada davrida içki muhit qanaqaydı? Yani biz Uzbek sporçularımız içinde bir-biriyle bilen gaplaşıp durduyla mı? Yok ama uzunu sportu bilen band buldu mu? Bilmadım bu savolga qanaqa cevap versam ekan. Assalomu alaykum, Dangal loyihasi navbatdagi son olimpiada qahramonlari bilan suhbatlashishda davom etamiz. Bugun suhbatdoshimiz taekwondo bo'yicha jahon chempioni 2022-yilda O'zbekistonda yilning eng yaxshi ayol sportchisi nominatsiyasi g'olibi va Parijda o'tgan olimpiadada kumush medal olgan Svetlana Osipova bo'ladi va sizlarni hayron qoldirishim mumkin Svetlana bilan bugun biz sof o'zbek tilida gaplashamiz. Men ham harakat qilaman ruscha so'zda qo'shmaslikka. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Sizga rahmat kelganingiz uchun, o'zbek tilida suhbatlashishga rozi bo'lganingiz uchun, tilimizni hurmat qilganingiz uchun. Rahmat kattakon, chaqirganingiz uchun juda ham xursandman siz bilan suhbatlashganimizga. Rahmat. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Boshlaymiz. Maqsadim eng yaxshi, kuchli va yengilmas bo'lish. Intizom va nazorat sportda va yo'llarda muvaffaqiyat qozonishning asosiy sharti. Tap tortmaslik, namoyishkorona harakat. Xo'p, o'zbek tilini qayerdan o'rgangansiz? Shaxsan men juda ham faxrlandim siz o'zbek tilida gapirayotganingizga va erkin fikringizni yetkazib berayotganingizga. O'zbek tilini shu taekwondoga kelib o'rganganman. Taekwondo kelishimdan oldin umuman o'zbekchani bilmasdim. Shu 15 yoshimda taekwondoga kelganman. 2015-yil biladimi? Ha. Zal birinchi murabbiyim Pahlavon Sabirov. Ularni zalga borgandan keyin u Olimpiyskiy kollej hisoblanardi. O'sha paytda hozir esa Olimpiyskiy internat adashmasam shunaqa bo'ladi. Keyin o'sha paytida umuman hech qaysi birorta sportchi rus tilini bilmasdi o'sha paytida. Endi men rus oiladan, rus maktabdan kelgan qiz umuman o'zbekchani bilmasam, ular bilan qanday gaplashaman deb o'ylardim. Faqat shu Pahlavon aka ruschani bilardilar, men bilan gaplashardi, o'rgatardilar. Keyin qarasam ilojim yo'q ekan, o'rganishim kerak. Bitta kichkina tarjimoncha sotib olganman, razgovornik bo'ladi ruschasida. O'shani ko'tarib yurganman. O'sha yerda slovosochetaniye so'zlar, misol, "Как дела?", "Kalesan?", "Kalesaz?", mashinaqalar shunaqa qilib sekin-sekin o'rganganman. Keyin sekin serial ko'rishni boshladim. Qaysi serial? Oy, jurnalist degan serialni ko'rganman. И yana islomiy, lekin jurnalist shu esimda qoldi. O'sha sizlar bilan ko'rib o'tganmiz. 2018 mashinaqa mashhur chiqqan, adashmasam qizlar bilan birga ko'rganmiz. Vau, 15 yosh juda ham kech emasmi? Vaholanki siz unga qadar judo bilan shug'ullangansiz. Ha, undan oldin 10 yil badiiy gimnastika bilan shug'ullanganman. Badiiy gimnastika, judo, kotta tennis. И taekwondo. И taekwondo. Vau, demak, yana aytmoqchi bo'lganim, taekwondo sizning o'sha game planingizdagi so'nggi nima deydi, bekatmidi yo fikringiz o'zgargani uchun keyin taekwondo bo'lganmi? Yo, o'zi boshidan shu yoshligimdan dadam meni har doim shu sportga borishing kerak, har doim sportga berardilar. Qanaqa sport bo'lsa ham farqi yo'q, faqat shu sport bilan shug'ullanish kerak i o'zini himoya qilish bilishing kerak deb aytganlar. Har doim shu gap haligacha ham esimda turibdi dadam gaplarini. Shu 10 yildan beri shu gimnastikaga borganman. Akam bilan boshida 3 yoshimdan borish boshlaganman. Akam bilan birga qiziqib borganman, keyin shu bilan qoldim. Buvam meni har kuni shu haftaga 3 martami shu olib borardilar meni trenirovkalarga. Keyin buvam kasal bo'lganlardan keyin o'sha meni olib bormay qo'yganlar. Trenirovkaga shu borishni to'xtaganman. Keyin sekin judoga meni dadam olib bordilar. Nega aynan judo? Shu himoya qilish uchun, bilmadim nima uchun judo. Lekin men uchun juda ham qiyin sport tuyuldi, chunki meni ham bo'yim uzun. Judoistlar unaqa bo'lmaydi. Sal bo'ylari pastroq bo'ladi, meni vaznim ham kattaroq edi, bo'yim ham uzunroq edi. Meni katta guruhlarga
Bazingizdan kelib chiqib. Ha, meni katta guruhlarga qo'shvorishdi. O'sha yerda rosa qiynaldim, chunki qizlar ham kam edi, bolalar bilan turishga majbur bo'lardim. Parada men uchun qiyin bo'lgani uchun shu dzyudo bilan to'xtaganmiz, ha, xayrlashdim. Keyin сразу shu dzyudodan keyin tennis, katta tennis bilan shug'ullanishni boshladim. Где-то 1,5 yilcha shug'ullandim. Shu Olimpiyskiy kollejda, Chirchiqda. Keyin shu birinchi murabbiyim meni o'shda ko'rib qolganlar. И taklif berganlar, agar xolasang, taekwondo bilan shug'ullanib ko'r. Yo'qsa qolasan, yo'qmasa yo'q. Har doim ketishing mumkin. Men seni ushlab turmayman. Eshitmaganman, gapiga quloq solmaganman. Bir 2-3 marta kelib ketgandan keyin men ozgina uyaldim. Ko'p katta kishi kelyapti, taklif beryapti. Men daje dadamga ham, uydagilarga ham aytmagan edim. Shunaqa taklif berayotganini ahamiyat bermadim bu gapiga. Keyin shu uyalganimdan keyin uydagilarga aytdim. Сразу где-то bir haftada bordik. Dadam ham ko'rdilar, dadam mana bordilar. Gaplashdilar trener bilan, keyin shu qoldim. Ozgina-ozgina shug'ullanish boshladim. I savolingizga shu 15 yosh kech emasmi savolingizga? Yo'q, kechmas, chunki menda уже база bo'lgan. Shu gimnastika anaqa bergan, растяжка bergan menga, judo sal kuch bergan, OFP, tennis ham, yugurishlari, yugurish harakatlari. Hammasi kompleks. Kompleks yordam berdi taekwondo boshlanishiga. Unaqa сразу qiyin bo'lmadi menga. Ozgina sport bilganim uchun tez kirishib ketdim. Mana dadangizlar u sportga, bu sportga, bunisiga olib borgan ekanlar-da. Bu shunda shaxs sifatida tarbiyalash uchun deb, to'g'rimi, balani? Ha, deb o'ylayman. Disiplina bo'lish uchun. Bu menimcha bu ertaga olimpiadada sovrin yutib keladi, mashina oladi, unaqa fikrlanmoqchi bo'lmagan bo'lsa kerak, chunki 3 yoshdan o'zlari tepasida turib dadangizga respekt bizning nomimizdan. Rahmat. Har kuni, ishonasizmi, har kuni shu marshrutkada boraman yo avtobusda boraman deganlarim deganimda, yo'q, o'zim mashinada borib olib kelaman. Har doim borib olib kelardilar. Biror marta ham men avtobusda yo marshrutkada trenovkaga kelmaganman. Siz 2 marta jahon chempionati finalida ishtirok etgansiz. Bitta g'alaba va bitta kumush medal bor sizda. Savol: jahon chempionati va olimpiada finallari o'rtasidagi farq qanchalik katta? Fiziologik planda, jismoniy tayyorgarlikda hech qanaqa farq yo'q. Chunki o'sha raqib, o'sha atmosfera, musobaqa, o'sha protektor, shlem, hammasi o'sha narsalar. Faqat shu psixologik, ha, ruhiya farq qiladi, chunki bizada jahon chempionati 2 yilda bir marta bo'ladigan musobaqa, olimpiya o'yinlari 4 yilda bir marta bo'ladigan musobaqa. I olimpiya o'yinlariga hamma ham sportchilar qatnasha olmaydi, bora olmaydi. Chunki o'tgan litsenziya olish kerak. Jahon chempionatiga esa shunday davlat qo'ysash, bu sportchini boraveradi o'sha vaznda. I nima bor? Taekwondoda shu mirovoy vesida 8 ta jenskiy ayollarni vesi bor, 8 ta o'g'il bolani vesi bor. Olimpiadada esa 4 ta o'g'il bolani, 4 ta qiz bolani vesi bor. Shu 2 ta ves bir bittaga qo'shilib ketadi. Masal, meni vaznim mirovoyda 73 plus. Olimpiya o'yinlarida esa 67 dan baland. Masal, 73 bilan 73 plus birga qo'shilib ketadi. Va faqat shu olimpiya o'yinlariga 4 ta 4 ta deyotgan bo'lsam ham, lekin davlat tomonidan faqat 2 ta ayol sportchini, 2 ta o'g'il bola erkak sportchini tavsiya qilishi mumkin, olib borishi mumkin, agar litsenziya ololsa. Hatto ololganida. Ololganida. Agar litsenziya ololganida shu 2 ta bola, 2 ta qiz qatnashishi mumkin. Lekin jahon chempionatiga esa 16 ta odam borishi mumkin. Ya'ni u yerda risk kamroq, ya'ni tavakkal qilish kamroqdek. Yo'q, lekin shu taekwondoda olimpiya o'yinlarida har bitta vaznda 16 ta sportchidan bo'ladi, har bitta vaznda. Bu dunyoning eng kuchlilari. Eng kuchlilari, eng kuchlilari shu 5 tali reyting orqali kiriladi. Qolganlar 2 ta o'sha o'zini kontinentini bo'yicha kiriladi. Masalan, Osiyoda, Yevropada, Afrika, Amerika, Avstraliyada, Okeaniya hisoblanadi. O'shda 2 tadan sportchilar kirib keturadi. Lekin jahon chempionatida masalan meni vaznimda bir olganimda 35 tami qiz qatnashuvdi. 2 baravarga ko'proq raqiblarimiz, 2 baravarga ko'proq. Demak, 4 ta bo'ymas, где-то 5 ta 6 ta jang o'tkazamiz jahon chempionatida. Aslida jahon chempionati qiyinroq ekan ozgina. Jahon chempionati jismoniy tomonda. Da, jismoniy tomonda qiyinroq. Lekin shu psixologiya, ruhiy tomonidan olimpiya o'yinlari namnoga ko'proq qiyinroq. Chunki hamma sizni ko'radi, ko'rib turadi, rahbarlari, muxlislar, hamma a'zolaringiz, hamma televizorda kuzatadi, televizorga
prima efir, jonli efir qilib beradi. Shuning uchun ozgina bosim bo'ladi. Agar lekin sportchi bu bilan buni bos olsa, bilsam bo'ladi. Buni yengib o'tsa. Da, yengib o'tsa, buni o'ziga shu davleniya qilmasa, yutadi. Bosimni yengib o'tish kerak. Da, bosimni yengib o'tish kerak. Aha, siz o'tgan yili, yil oxirroqlarida jarohat oldingiz. Adashmasam, 2 oy davom etdi davolash, undan keyin tiklanish jarayoni, yana formaga kirish, cho'chib ketmadingiz va olimpiadani o'tkazib yuboraman deb. To'g'rini aytsam, shu travma olganimda o'sha musobaqada finalni Grand Prix bo'ladi bizda. Eng kuchli 16 ta odam yig'iladi, shu reyting bo'yicha o'tdi. Olimpiadadan ham qiyinroq bo'ladigan musobaqa. O'shda aynan shu Karis raqib bilan tushayotgandim. O'sha paytida Karis bilan tushayotganimda o'sha jarohat oldim. U step fotida menam noto'g'ri oyog'im harakat qildim. Непредвиденная ситуация bo'ldi. Oldindan aytib bo'lish imkoni bo'lmagan holat yuzaga keldi. Davom etaverasiz. Ha. Keyin o'sha musobaqada men eng yuqori zo'r formada edim. Pik formada edim o'sha o'tgan yilda. Keyin agar travma bo'lmaganda menga ham o'zimni murabbiyim aytibdi, "Sen bir olarding o'sha musobaqada." Chunki men o'sha qizga 1 ochko olganmi? Birinchi raundda yutqazdim, ikkinchi raundda ham shu 1-2 ochkoga yutqazdim. Keyin o'sha qiz bir oldi, o'sha qaris. O'sha musobaqada. Keyin shu O'zbekistonga qaytib keldik. O'shda bizga rentgen snimi qilishimiz kerak edi. O'tda bizani reysimiz сразу ertasi kuni edi, vaqtimiz bo'lmadi. Shu Toshkentga kelganimizdan keyin сразу prima aeroportdan bolnitsaga bordik, tushirdik, rentgen ham, MRT ham. Bizga сразу bizani doktorlarimiz aytishdi, to'shto albatta operatsiya qilish kerak, operatsiyasiz bo'lmaydi, tuzalmaydi. Keyin bizani doktorimiz bor komandamizda, shu Taekwondo federatsiyada u chet eldagi doktor. To'g'ri. Xorijdagi. Xorijiy mutaxassis. Xorijiy mutaxassis. O'sha doktorimiz aytibdi, meni tanishim bor Germaniyada. U mashinaga narsani juda ham zo'r biladi. Aynan mana shu travma bilan ishlaydi. Mana shu svyaskalan, sizan svyaskan juda ham yaxshi biladi. Faqat shu bilan ishlaydi. Keyin u bilan u aloqaga chiqdi. Hamma hujjatlar rasmlarimizni yubordi. U ko'rib chiqdi, keyin aytdilar, 2 oy polniy pokoy berish kerak. Keyin yana boshqatdan MRT tushirib, menga specialni shina taqishdi. Umuman qimirlata olmaysiz. Tekis qila olmaysan, bu qolmaysan. Oyam shundoq bu qolmasdi. Просто tekis yomon ishib ketdi, hech narsani qila olmasdim. Даже yura olmasdim ham, yurish ham mumkin emas edi. Faqat yotishim kerak edi. 2 oy. 2 oy. Endi tasavvur qiling. Mayli, xo'p, dekabr shu yangi yildan oldin oylaysiz bayram, xursandchilik, o'sha yil tugadi. Shu bilan chalg'ib ketdim men. Uyda ham uydagilarim, qarindoshlarimiz keldi shu yangi yil kutib olish uchun. Chalg'ib ketdim. Keyin yanvar shu yil boshlagandan keyin o'sha hammas trenirovochni zborlar boshlanishi boshladi. Hamma trenirovkaga ketdi, bizani zborniy komandamiz Turkiyaga ketdi. Zborga aman bu yerda Toshkentda qoldim. Uyda qoldim. Hech mana to'rtta devor ichida. Yotaman faqat patologga qarab, tepaga qarab yotardim. Nima qilishni bilmaysiz, kutish kerak. Vaqt o'tmaydi. Vaqt o'tmaydi. Har kuni qiyin, psixologicheski juda ham qiyin bo'ldi o'sha paytda. Lekin juda ham minnatdorman o'zimni uydagilarimga, to'shta ular meni qo'llab-quvvatlashdi. Qo'llab-quvvatlashdi. O'zimni trenerim har kuni telefon qilib, yaxshimisan, qalaysan, xafa bo'lmagan, hammasi yaxshi bo'ladi. Просто ozgina hozir dam olgan. Dam olsang, keyin mazza qilib trenirovka boshlaysan. Mazza qilib qilasan tuzalganingdan keyin. Keyin shu MRT tushirdik. 2 oy o'tgandan keyin yanvarni oxirlarida keyin yana aloqaga chiqdik Germaniyaning doktor bilan. Ular aytdilar, kelib ketmasa bo'lmaydi shu qiz. Ularda special apparatlari bor. O'sha tikka bizani O'zbekistonda yo'q ekan shunaqa apparatimiz. Zamonaviy apparat ekan. Keyin o'sha tikka oyog'imni qo'yib olishdi, bukti specialni ruletka bilan i qanaqadir gradus ko'rib olish kerak edi. O'shani gradus ko'rib o'tgandan keyin ular aytishdi, ko'rib bo'lganimizdan keyin biz ayta olamiz, operatsiya kerakmi yoki kerak emasmi. Bordik, shu doktor bilan ketdik Germaniyaga. Germaniyaga bordik ham. Shu aeroportdan сразу prima bolnitsaga bordik. Сразу tushirdik kerakli narsalarni. Analiz qildi, keyin aytdilar, agar senga operatsiya kerak, lekin agar hozir qila olsang, avgust oyida trenirovka qilishni boshlaysan.
Chunki operatsiya qiyin, boshqa joydan kesib, svyaskani boshqa joydan oladi, o'sha yerga keyin tikib qo'yadi o'sha svyaskani. U qo'nib qoladimi, qo'nib qolmaydimi, hech kim javob bera olmaydi. U organizmga bog'liq. Ya'ni bu operatsiyani muvaffaqiyatli bo'lish bo'lmasligi hech kim javob bera olmaydi. Hech kim javob bera olmaydi. O'sha doktor aytibdi, men senga taklif qilaman, hozircha qilmasliging, chunki boshqa ilojing ham yo'q. Hozir qilsak, yana 2 oy yotishingga to'g'ri keladi. Umuman yura olmaysan, chunki hozir bitta joying sog' emas, keyin ikkita joying sog' bo'lmaydi. Chunki otda ham svyaska kerak-ku, bekorga bo'lmagan. Keyin biz shu qarorga keldik, O'zbekistonga qaytib keldim. Yana где-то где-то 2-3 haftacha lechenie oldim, уже bu ham bu narsani yechdim, sekin yurishni boshladim. Sekin-sekin ko'proq yurishim kerak edi. Har kuni chiqib, где-то 20 ming qadam ham yurib ko'rardim. Chunki rivojlanish kerak edi mana shu. Oyoq qotib qolgan-ku, qimirlamadim. Uxlaganimda ham mana shu narsa kiyib yotdim. Faqat shu kiyimlaringizni almashtirib o'tganingizgachasiz, keyin yana kiyib olasiz mana shu narsani. Keyin sekin-sekin mashqlar qilishni boshladim rivojlanish uchun, mana shu oyog'imni, chunki qotib qolgan. Примерно aprel oyida treniravka qilishni boshladim, sekin rastyajka qilib, press qilib, jismoniy targanlik ko'tarish uchun. Shu уже may oyida musobaqaga qatnashdim, Osiyo chempionatiga. Vietnamga bordik, biz komandamiz bilan o'shda 3-o'rinni qo'lga kiritdim. Yomon unchalik zo'r natija emas, lekin o'sha jarohatdan keyin biz trenerlarimiz ham, federatsiyamiz ham, doktor ham, o'zimni sportga qaytganingizda. Sportga qaytganimni his qildim. Ozgina bo'lsa ham qanaqa xatolarim borligini, psixologik tomonim qanaqa, chunki zalda shug'ullansangiz boshqa. Boshqa gap. Musobaqaga borsangiz boshqa. Chunki otda birinchisida sportda treniravkada shug'ullansangiz, hamma bir-birini taniydi. Kim qanaqa tepishini, nima tepishini hamma biladi. Taxminan hammasini biladi. Hammasini biladi, bo'ldi. U qiyin наоборот, сборда qiyinroq, chunki sizni hamma taniydi, hamma biladi. И ko'radi treniravkada slabiy tomonlaringizni hamma yaqindan bilib oladi. Shuning uchun musobaqada albatta obkatka qilish kerak ko'rish uchun. Bordik, qaytib keldik O'zbekistonga. Uch oldim. Сразу xato ustida ishlashni boshladik murabbiyim bilan. Shu 2 yoki 3 haftadan keyin yana biz musobaqaga bordik, harbiylar o'rtasida jahon chempionatiga bordik. O'shda 2-o'rinni qo'lga kiritdim. O'tta yaxshiroq chiqdim, chem Osiyo chempionatidan qaraganda, уже сразу o'sish bor. O'sish bilindi. Trenerim xursand bo'ldilar. Shunaqa o'sish bo'layotganiga kelgan shu qaytib keldik Koreyadan. Biz sportga ketdik сразу Turkiyaga, bir oyga. O'shda faqat fizikiy podgotovka bo'ldi, yugurdik. Jismoniy tayyorgarlik. Jismoniy tayyorgarlik bo'ldi, faqat o'tdi. Shu polni 3 hafta o'tdi, shunaqa bo'ldi. 3 hafta biroq shunaqa polni bo'lib o'tdi. O'tda shu Turkiyada biz formani chiqarganmiz kerakli darajaga, shu olimpiadadan oldin. Shu keyin Turkiyadan kelib, shotga O'zbekistonga qaytib kelganimizdan keyin bu yerda уже taktikiy podgotovka bo'ldi. Ozgina shu xatolarimiz как точно алмазны чегарасыны көп кырларын чыгарды. Ха, кырларын шунака тоглап койшады-ю. Машинака бу ярда хам Ташкентте шунака болды. Кейин чыралы оксатыш. Кейин шунака Францияга бардык. Шунак кылып Францияга бардык. Францияга хам азгина алдынроо бардык. Биз аны тэквондо мусабакабыз олимпия ойнолорунун охырында болду. Башында шу дзюдо башлап берди. Shu biz qancha 2 haftacha sportda bo'ldik. Deremniyada emas, Parij o'zida emas, ozgina chetroqda 140 km adashmasam Parijdan. Tinch joy, вообще zo'r. Faqat treniravkaga borasiz, ovqatlanasiz, dam olasiz bo'ldi. Sportchilarga yana nima kerak? Albatta, plus ob-havoga moslashib ham olasiz. Adaptatsiya bo'ldik. Bo'ldi. Shunaqa bo'ldi. Turnir oldida har qanday sportchini o'zi bilan gaplashib oladigan gapi bo'ladi. Ya'ni mana shu musobaqa seniki, mana bunaqa medal olishing kerak, kamida bu yergacha boraman va bir analiz qiladi odam. Chunki bu to'r yilda bir marta bo'ladi, tayyorlanib kelgansiz. Nima kutayotdingiz o'zingizdan olimpiada avvalida? Faqat to'g'risini ayting. Men o'ylagandim, shu jarohat ham sabab bo'lgan.
jarohat olganimdan keyin shu qancha qiyinchilikdan o'tganimdan keyin bekorga emas deb o'yladim. Xudo demak sinov beryapti menga. Agar xabaringiz bo'lsa, men Tokio Olimpiya o'yinlariga ham ishtirokchiman. Ha, birinchi bo'y o'zida chiqib ketganman. O'sha yerda ham jarohatim bor edi. Oyog'im sinuvdi. Shu faqat dekabrda emas, fevralda edi. Mani ustimga Nikita Rafalovich yiqilgan. Biza trenirovkadan qaytayotgani bo'lganimizda sal sirpanchuq edi joyimiz, skor yog'ayotdi. Shu kafilda yiqildim, ular orqamga yiqilganlar. Ko'kib ketganlar, orqamga yiqildi, oyog'im bukotganda mamlaka joyi sinib ketuvdi. Ichiga orasiga go'sht kirib qo'ygan. Tuzalish juda ham qiyin bo'ldi. Shu unda ham 2 oy gipsda yotganman. Semirib ketganman o'shanda 2021-yilda. И bu safar ham bu bekorga emas deb o'yladim. Agar bu qiyinchilikdan o'ta olsam, yaxshi bo'ladi bu yog'iga deb o'yladim. Faqat har doim har kuni Xudodan so'raganman. Agar men bu narsaga arziydigan bo'lsam, bu narsa bilan men odamlarga yordam bera olsam, mana boshqalarga foydam tegsin. Bu natijaga erishsam, mani vazmojnostim ko'proq bo'ladi deb o'yladim. Imkoniyatim ko'proq bo'ladi deb o'yladim. Kimdirga yordam berishim osonroq bo'ladi. Masalan, boshqa sportchilarga ham, qizlarga ham, masalan, o'zini ishonmaydiganlarga, o'ziga ishonmaydiganlarga. Chunki baribir har bitta sportchi birinchi o'rinda o'zi bilan kurashadi, boshqalari bilan emas. Birinchi raqibi o'zi bo'ladi. O'zini disiplina, to'g'ri ushlash, to'g'ri yurish. Faqat shu fizikiy tomonlarda emas, psixologik ham o'zi bilan ishlash kerak. И odamlarni xafa qilmaslik kerak deb o'ylayman. Buni nima aloqasi bor sportga? Hammasi bir-biriga ulangan. Ya'ni bog'liq. Bog'liq. Hammasi. Odamlarni xafa qilmaslikni nima aloqasi bor bu qolgan ikkitasiga? Kimdirni qo'yni og'ritish kerak emas deb o'ylayman men. Ya'ni bu ham ta'sir qiladi natijalarga. Bu ham ta'sir qiladi deb o'ylayman. Mening fikrim shunaqa. Chunki bilmadim bekorga emas deb o'ylayman. Unaqa nima desam bo'ladi? Nepisanniy zakoni bo'ladi-ku. Yozilmagan qonun. Yozilmagan qonun bekorga emas-ku. Shu xudo aytgandan keyin bilmadim. Men sizni tushundim. Menimcha sizlar ham tushundinglar. Gap yozilmagan qonun qoidalar haqida ketyapti. Bu video faqat biznes egalari uchun. Reklamaga sarflayotgan pullaringizdan natija ko'rmayapsizmi? Bu holda Sportsuzga reklama bering. Biz sizga eng yaxshi narxlardagi yuqori darajadagi xizmatlarni taqdim etamiz. Biz shu paytgacha Cherry, TBC, Infinbank, Korzinka, Beeline, Uzum, Technomart, Setanta Sports, BMB, Zamin Qurilish, EPA, Adrenalin Rush, Mavera Plastics, Silk Road, Kokand Hotel kabi brendlar bilan ishlaganmiz va hozir ham hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Sportsuz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlari orqali bir oyda 35 milliondan ortiq promotor qilingan. Bu deyarli O'zbekiston aholisiga teng degan. Qolaversa Sportsuz saytida chiqqan ma'lumotlar, foto va videolarni mashhur sportchilar o'z ijtimoiy tarmoqlariga qo'yishlari orqali auditoriya yanada kengayishi aniq. Shuningdek, bizni qo'shni Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi, Tojikiston, Rossiya, Amerika va boshqa mamlakatlarda ham kuzatishadi. Agarda sizga ham mana shunday reklama xizmatlari kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Dastlabki 3ta mijozga 20% gacha chegirmalar mavjud. Olimpiada startida butun O'zbekiston singari biz ham kuzatib bordik. Qanaqadir ko'zlaringizda juda ham ishonch bor edi. Ya'ni aniq yutaman shu musobaqani, aniq yutaman degan ishonch bilan keldingiz finalgacha. Har bir jangingizda g'alabadan keyin ham juda unaqa xursand bo'lib ketmadingiz. Lekin o'sha ishonch finalda men sizni ko'rmadim. Bilmadim bu savolga qanaqa javob bersam ekan. Ozgina bosim bo'ldi baribir. Finalga chiqdim. Chiqqanimdan keyin o'yladim. Yutishim kerak deb o'yladim. Yutqizsam bo'lmaydi. Undan oldin men chiqdim. Nima desam bo'ladi? Udovolstvie. Mazza qilib urishay. Qanaqa misol sportchi trenirovkada umuman erkin bo'ladi. Hech nimadan bosim bo'lmaydi unda. Hech kim qorib o'tirmaydi, hech kim hech nima gapirmaydi. Xato qilsa ham, yaxshi qilsa ham hech kim yaxshi, xo'p, hozir o'xshamasam keyin o'xshab ketadi deyishadi-da. Endi bizda shunaqa.
Musobaqada unaqa emas. Musobaqada faqat imkoningiz bitta bo'ladi. Agar shuni ham imkoningiz yo'qotsangiz, ikkinchi safar qaytib keladimi, yo'qmi deb qo'rqasiz. Qo'rqasiz, ha. И birinchi bo'ydan menda o'sha yutishim kerak degan emas, faqat men ishonganidim, shu o'zimga ishonganidim. Toshdaman. Hamma narsa qildim. Bu yutish uchun mehnat qildingiz. Mehnat qildim. Kerakli mehnatni qildim deb o'yladim. Chunki men o'zimga uverin edim. Men sachoqman, men trenirovkadan men qochmaysiz. Qochmaysiz hech qachon. Har doim trening qilaman. Kerak bo'lsa o'zim ham ko'p qo'yaman, trener bo'lmasa ham. Uyda ham dam olganimizda ham har doim trenirovka qilaman. Chunki uydagilarim ham oyimam aytishadilar, bo'ldi, uga kelding, 2-3 kunga bizaga javob berayotganda, dam olur, dam ol. Yo'q, men zalga boraman deyman. Yoki men yugurishga chiqaman ko'chaga deyman. Har doim daje menda traditsiya bo'lardi, faqat mana shu yil traditsiya o'xshamadi. Har yil 1 yanvarda yugurishga chiqaman. Ertalabdan. Yo'q, ertalab emas, uxlab bemalol soat 1-2 lada qish bo'ladi-ku, endi farqi yo'q, ertalabmi kech paytda suv bo'lmaydi. Chiqaman, yuguraman. Где-то 10 километрча, шу озуму анака масофам бор, шу уйдан чыгып, маштыка-маштыка бораман, кайтаман, маштыка кругым бор. Факат бу ил шу югурмадым, ояхым травма болганымге. Хайын, зор традиция. Буны узаштырса боларкен. Хоп, финал жангиде сізге неме болды? Финал жангиде... Хану, сонгі саниялерді, біраз ману, уз изден шүкілі боп қалды, дей, хана қадыр, я бізге шулақа көріндім, я ауырық безота қылдымы, неме болды финалда? Og'riq bezovta qilmadi, yo'q, umuman xudoga shukur oyog'im yaxshi edi. Bilmadim nima bo'ldi. Mana masalan, birinchi jangingizda xuddi shunaqa boshladingiz, yutqizib turib, yutib ketdingiz. Finalda shu mana yutqizib boshladingiz-ku birinchi raundni, birinchi jangingizda. Va ikkinchi jangda anu tempni oshirdingiz, yana ham chaqqaroq, yana ham tezroq harakat qilishga harakat qildingiz. No Finalda xuddi yutayotgandek xotirjam edingiz, hatto 10 sekund qolganda ham. Bilmadim to'g'risini aytsam, savolingizga qanaqa javob bersam ekan, bosim desa bo'ladimi yo bilmadim. Chunki lekin men tayyor edim bu bosimga. Chunki bilgan edim, Toshto Fransiya raqi bilan chiqaman. Fransiyadamiz. Muxlislar juda ham ko'p bo'ladi. Afsuski o'zimni trenerim ham eshitmadim. Eshitishga harakat qildim, lekin umuman ularning gaplarini eshitilmadi. I iloji boricha hatto bu eshitmasam ham, hech bo'lmasam ko'rib turay ularni, qanaqa harakat ko'rsatayotganlarini ko'rib turay deb. Mana shu ahamiyat bergan bo'lsangiz, boshqa shu trenerimni ko'rish uchun deb har doim o'zimni pozitsiyamni surgandim. Bilmadim. Balki ikkinchi olimpiada uchun bu qo'yilgan birinchi qadamdir, ya'ni oltin medal uchun. Siz hali yoshsiz, men umid qilaman. Keyingi olimpiadada, finalda sizda bosim bo'lmaydi, chunki siz bir marta finalda bo'ldingiz. Va men bu savolni berganim, meni shaxsiy fikrim, balki boshqa biz kuzatuvchilarimiz qo'shilmas, siz oltinga haqli edingiz. Ruhiy tomondan ham, jismoniy tomondan ham, psixologik holatingiz ham va juda ko'pchilik oltin kutgandi. Men tushundim, agar sizga biroz noqulay bo'ldi bu savol, men bu savolni shu yerda to'xtatamiz va umid qilamizki, aynan mana shu finalda olingan tajriba ertaga Amerika Qo'shma Shtatlarida bo'ladigan olimpiadada bizga oltinga aylanib qaytsin. Xo'p, olimpiada davrida ichki muhit qanaqa edi? Ya'ni bizni o'zbek sportchilarimiz ichida bir-biringlar bilan gaplashib turdinglarmi yo hamma o'zini sporti bilan band bo'ldimi? Biza shu bo'ya aytayotganimdek, biza деревняда мас, бошка жойда эдик, сборда. Деревняге озы шу Улугбек Рашидов биринчи чыкты тэквондодан. Тэквондо бошла берди. Шу унга тарозы болган куни биз деревняге кетип келдик, лекин хамма спортчиларни шу тушуваткан мусобақада кўриб турдик, лекин улар билан алоқага чиқмадик, чунки хамма бир-бирини тушунади, ҳа, банд бўлгани ҳисобига и хамма баробар ўйлайди, шу qanaqa bo'ladi deb musobaqada hamma o'zini o'ylaydi. Hamma o'zi bilan o'zi band. O'zi bilan o'zi ovora bo'ladi hamma. Ovora, juda chiroyli so'zladingiz. Hamma o'zi bilan o'zi ovora bo'ladi, boshqalarga e'tibor bor, lekin baribir o'zingizga ko'proq qarashingiz kerak, chunki sizning vaqtingiz hozir. Sizning paytingiz. Siz o'z vaqtingizdan foydalanishingiz kerak. O'zingiz shu hozirgi paytingizdan foydalanish kerak. To'g'ri aytdingiz, juda to'g'ri aytdingiz. Foydalanishingiz kerak, bu sizning daqiqalaringiz, bu sizga berilgan daqiqalar, bu imkoniyat, bu shans, bundan foydalanish kerak.
lekin osha Diyora Keldiyorova olganda biza mana hozir ham aytaman, terim g'alati bo'lib ketdi. Haligacha eslasam, mana shunaqa bo'lganman. Juda ham xursand bo'ldik. Biz men yig'ladim rostdan. Biz shu qizlar bilan uchalamiz, uchta qizimiz borganmiz. Xonada rosa ko'rib, yig'lab, o'zimiz ham havas qilganmiz rosa ham Diyoraga. Bir tomondan havas qilasiz, bir tomondan o'zingizni ham o'ylaysiz. Bir tomon xursand bo'lasiz, xursand bo'lib ketasiz, bir tomondan napryjonniy bo'lasiz. Men ham olishim kerak degan fikr keladi. Keladi, chunki oramizda где-то 10 kuncha farqimiz bor edi shu musobaqa paytida. Lekin shu baribir Diyora bizga motivatsiya boshlab berdilar, motivatsiya berdilar. Biza yana ham o'zimizni yaxshi tomonda ko'rsatib, yutib. Xo'p, taekwondo bugungi kunda baribir xohlaymizmi, yo'qmi, e'tibor talab, yillar davomida ishlash kerak bo'lgan sport turi. Siz qiz bola bo'lishingizga qaramasdan, boya aytganingizdek, oyingiz, dadangiz oxirigacha qo'llab-quvvatlashgan va hatto boya telefoningizni quvvatlashga qo'yib qo'yganimda ham ko'zim tushib qoldi. Oyingiz bilan dadangiz uchalinglar bir-birlaringizni quchoqlab turgan rasmingiz turgan ekan. Agar masalan, dadangiz va oyingizga nimadir deyish iloji bo'lsa, masalan, mana olimpiadada medal olib qaytdingiz. Bu qanaqa his? Ota-onangizning bunda qancha mehnati bor? Nima degan bo'lar agar buni tomosha qilishayotgan bo'lsa? Ularga katta rahmat degan bo'lardim albatta. Chunki ularni qismi juda katta. Mehnati juda katta. Juda ularni mehnati juda katta bu medalni. Chunki ularsiz hech narsa bo'lmasdi, to'g'ri. Men bo'lmasdim ularsiz. Har doim ular menga yordam berib, nima bo'lgan bo'lsa ham, misol men hech qachon yoshligimdan nimadir ehtiyoj sezmagansiz hech narsa. Hech qachon sezmaganman. Nimadir kamchiligimni nimadir sezmaganman. Har doim shu esliman. Shu qishda omik konfet sotib olardilar. Shu hammaga ikkita donadan bitta donadan berardilar. Shu har kuni bizga obshiy turmasdi. Shu hammaga yonlariga qo'yib chiqardi. Ha, bo'lib. Yoki agar kimdir bizga nimadir olib kelayotganda, qo'shnilarimiz yo mehmon kelganda nimadir olib kelsa, oyim hammaga rovni qilib, o'ziga bermasa ham, o'ziga qilmasa ham bizga berardilar. O'sha paytda men endi yosh bola sezmaydi-ku, tushunmaydi shunaqa narsalarni. Lekin shu vaqt o'tgandan keyin hozir esa sekin-sekin tushunishni boshlayapman bu narsaga. I juda ham ularga minnatdorman. Juda ham. Nima bo'lsa ham men ularni his juda ham katta. Albatta, biz ham o'z tashakkurimizni aytamiz. Mana shunday sportchi qizni yetishtirib jamiyatga qo'shishganlari uchun. Futbol, boks va qayerdadir judo va undan keyin taekwondo, ya'ni qaysi ma'noda? Bu tomoshaboblik masalasida, lekin so'nggi 2 ta olimpiadada bizga taekwondochi sportchilarimiz oltin medal va mana oltin va kumush medalni qo'shib qo'yishyapti bizni hisobimizga. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu progress, mana shu rivojlanish davom etsa, yuqorida turgan sport turlarini O'zbekistonda taekwondo quvib o'tishi mumkinmi? To'g'risini aytsam, siz savolingizga qanaqa javob berishni bilmayman. Chunki taekwondo biram ajoyib sport. Albatta. I to'g'risini aytsam, ko'pchilik tushunishmaydi. Tashqaridan ko'rayotganlar tushunmaydi. Katta ochko chiqayotganini sudyalar beryapti. Nimaga 3ta, nimaga 2ta, nimaga ba'zida 5ta beryapti, tushunishmaydi. Ammo sol boks ularda elektron sistema yo'q. Misol uradi, yavni ko'rinadi. Ya'ni soddaroq demoqchisiz sport turlari. Soddaroq, tushunarliroq. Tushunarliroq sport. Misol judo ham shunaqa, boks ham shunaqa. Futbol ham shunaqa. I nima desam bo'ladi bu gapimga? Misol, judoga ham, judoda ham, boksda ham, futbolda ham pravila o'zgarmaydi. A taekwondoda har 4 yil pravila o'zgaradi. Nima demoqchiman? Har bitta olimpiyskiy siklda pravilalar o'zgarib ketadi. Qonun-qoidalar o'zgarib boradi. Ha, qonun-qoidalar o'zgarib boradi. I bizda sistema almashadi. Elektron sistemalarimiz, shlemlarimiz elektron sistema. I shu sportni kuzatmaydigan odamga tushunish qiyin. Misol, yengil atletikadan gapirgan bo'lsak, kim tez keladi yugurishdan, o'sha yutadi hech qachon. 2000 nima desam bo'ladi? 2000 yil nazad. 2000 yil avval. 2000 yil avval qanaqa qonunlar bo'lgan bo'lsa, hozir ham shunaqa qonunlar. Misol, endi ko'pol gapiryapti. Juda ham to'g'ri gapiryapsiz. Ya'ni tushunarli, sodda, oson. Odamlar ko'z kuzatganda tushunadi nima bo'layotganini. Ha, kim birinchi keldi, o'sha yutdi. Qanday
o'shanda shunaqa bo'lgan bo'lsa, hozir ham shunaqa. Masalan, boks o'zgarmagan qoidalar. O'zgarmagan. Juda ham ham shunaqa. Balki kichkina detallar o'zgarishi mumkin, lekin prim asosiy qoidalar o'zgarmagan. Butun o'zgarmagan. A taekwondo unaqa emas. Taekwondo har doim o'zgaradi. Misol o'tgan shu olimpiadada Tokioda, misol bu sikl to'rli masku, karantin sababiga 3 yil bo'ldi-ku orasida olimpiadalar o'rtasida. Lekin baribir ham pravilalarimiz o'zgardi. Qonun qoidalari o'zgardi. Taekwondoda. Shunisi bilan ham qiziq. I taekwondo mnogogranni sport deb o'ylayman. Chunki faqat jismoniy targ'anlik emas, psixologik tomondan, taktik tomondan, trener tomondan ko'p detallari juda ham ko'p. Ko'rsatmalar, ustanovkalarni ishlashi. Misol, siz faqat bitta udar yaxshi tepishingiz mumkin, lekin shu bitta yaxshi tepishingiz mumkin udar bilan 10 ta yaxshi tepadigan udarni odamni yutib ketishingiz mumkin. Misol, siz prosta timing mani trenerim aytadi. Timing bilish kerak. Qachon va qattiq qancha kuch bilan harakat qilish. O'sha yerda harakat qilish kerak bo'ldi. O'zini momentni kutish kerak bo'ldi. O'sha paytda tepib, im yopib, himoyaviy. Da, himoyaviy. Ko'pincha shu fizikiy emas, shu fizikiy targ'anlik ko'rganmiz, to'g'ri. Shuncha sport trenirovkalarini o'tkazamiz, lekin shu 8 talik chiqib qotganimizda shu jismoniy targ'anlik bilan kurashmaymiz, shu aqllar kurashuvi bo'ladi. Hatto nafaqat qo'l, oyoq, balki aqllar ham bir-biri bilan kurashadi o'sha paytda. Birinchi o'rinda shu kurashadi. Hatto birinchi o'rinda. Birinchi o'rinda. Keyin o'sha nima desam bo'ladi? Hamma sportlarda menimcha shunaqa olimpiya o'yinlari bu eng baland nuqta. Eng baland nuqta va o'tda yutadi kim eng ko'p psixologik tomonda tayyor bo'lganini odam yutadi, sportchi deb o'ylayman. Mening fikrim shunaqa. Balki kimdirda boshqa fikrlar, lekin men shu o'ylayman. Единоборствода шунака. Дзюдода. Yakka kurashlarda. Erkin kurashlarda shunaqa. Yakka kurashlarda. Ya'ni единоборство это на узбекском будет yakka kurash. Yakka kurashda. Yakka kurashlarda shunaqa. Shu taekwondo, dzyudo ham qachon va qatta qilish kerakligini, osha udar qilayotgani yo atakka qilayotganini timing desa bo'ladi osha paytda. Boksda ham shu kurashda ham shu grekorimski yo erkin kurashmi? Tushunarli. Xo'p, biroz savolim noqulay bo'lishi mumkin. Mana prezident sovg'asini oldingiz, o'sha qo'shimcha sovg'alarni oldingiz. Boya suhbatimiz boshida medalni ko'rganda berdim-ku, efirdan oldim. Kadrni yoqishimizdan oldim. Bu motivatsiya beradimi yo biroz odamni bo'shashtiradimi? Ya'ni qaysi ma'noda natijaga erishdingiz? Spotladingiz? Va endi biroz dam olsam bo'ladi yoki endi biroz o'zimni bo'sh qo'ysam bo'ladi degan fikr bo'ladimi sizda? Albatta bu fikr ham bo'ladi, dam olish degan fikr bo'ladi, chunki juda ham ko'p kuch sarflaysiz. Mana shu olimpiadaga juda ham ko'p energiyani sarflaysiz. I shu olimpiadadan keyin bo'sh bo'lib qolasiz. Ya'ni ichingiz bo'm-bo'sh bo'ladi. Ichingiz bo'm-bo'sh bo'ladi. Yutasizmi, yutqazasizmi qat'i nazar ham ichingiz bo'sh bo'lib qoladi. Yutqazsangiz alam bo'ladi, yutsangiz naborot xursand bo'lasiz, lekin o'sha ichingizda nima bo'layotgan bo'lsa, mana shu yil davomida nima to'plagan bo'lsangiz, o'sha hammasini chiqarsangiz, azgina baribir siz erkinroq bo'lgingiz keladi. Lekin bu ko'p emas. Maksimum 1 oy deb o'ylayman. Chunki menda shunaqa bo'lgan. Maksimum 1 oy. Keyin yana baribir mashg'ulotlaysiz. Chunki baribir shu motivatsiya nima desam bo'ladi. Mana shunaqa narsa bor sportchilarda. Men jahon chempionatida bir olganimda xursand bo'ldim. Endi emotsiyalarni bildirmadim. Как-то mendan hamma so'radi, nima siz bakirmadingiz yoki yugurmadingiz, yutdim deb, qo'l ko'tarmadingiz. Men prosta ichimda qanaqadir xotirjam bo'ldim. Mana shu narsaga erishdim. Shunga xursandman, всё. Да, mana shunaqa bo'ldim. Keyin уже ikkinchi marta, mana shu yarim yildan keyin bizda yana jahon chempionati bo'ldi. Ikkinchi o'rinni oldim. O'tta juda ham xafa bo'ldim. Umuman xursandchilik bo'lmadi. Jahon chempionati bo'lmasam finalistman. Qizlarda umuman oldin bir bo'lmagan, ikki ham bo'lmagan taekwondoda. Shu butun O'zbekiston qizlar bo'yicha ham bitta Nigina Oktamova olgan boksdan men ikkinchi bo'ldim. Agar mana shunaqa to'g'ri aytayotgan bo'lsam, aniqini, tushunasini aytolmayman deb shunaqa deb eshitdim.
Taekwondo'da Taekwondo'da umuman jahon chempioni bo'lgan yagona ayol sportchimisiz. Olimpiadada medal olgan taekwondo sportidagi birinchi sportchimisiz va tarix sizni birinchi sifatida eslab qoladi baribir. Shunaqa. Keyin o'sha ikkinchi marta ikkini olganimdan keyin finalga chiqqanimdan keyin yutqazganimdan keyin juda ham ko'p yig'ladim. Shu Ulug'bek Rashidov kelib, bo'ldi yig'lamasan, molodetsan. U esa 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi o'sha vaqtda. O'zi aslida siz uni o'tishingiz kerak. Ha, qarang. Qiziq narsa. Ulug'bek Rashidov 2 karra Olimpiya o'yinlari chempioni, lekin jahonda 3-chi o'rin olgan. 3-chi o'rin olgan. Men jahon chempioni, lekin Olimpiya o'yinlarida ham 2-ni oldim. 2-ni oldim, 1-ni ola olmadim. Ulug'bek Rashidov Osiyo chempioni, men esa Osiyo chempioni emasman. Har doim 3-chi o'rin olaman. Ya'ni buni ham o'ziga xos mana shunaqangi joylari bor ekan-da. Ya'ni biz olimpiada bilan o'lchaganimiz bilan o'zi aslida bu sportni boshqa biz bilmagan qirralari juda ham ko'p. Вам непонятно? Да, я не поняла. Совсем, да? Чуть не поняла. Я хотел сказать, что мы все только смотрим олимпиаду, но в тхэквондо есть и другие соревнования. У них и там тоже очень тяжело будет всем. Но мы не знаем об этом. Я этого хотел сказать. Хоп. Yo'q, yana bitta sal lichiy savol beraman. Keyinchalik turmush qursangiz, sportni davom ettirish haqida o'ylayapsizmi yoki rejalaringizda sport bilan yana necha yil bo'lish bor? Ya'ni shaxsiy hayot sportga xalaqit beradi deb o'ylaysizmi? Ya'ni shu mavzuga keng qilib javob bersangiz, bu sportchi ayol, sportchi singillarimiz, sportchi qizlarimiz uchun menimcha eng qiziqtirgan savol bo'lsa kerak. Tushundingiz? Tushundim. To'g'risini aytsam, bu haqida o'ylamagan edim, chunki ozgincha o'ylagandim, lekin ko'p emas, chunki baribir xayolingiz boshqa joyda band bo'lgan. Shu faqat konsentratsiya, butun vnimaniyamni shu sportga berganman, chunki agar sportda katta yutug'iga erishmoqchi bo'lsangiz, ko'p narsadan voz kechishga to'g'ri keladi. Masalan, ortoqlar bilan ko'risha olmaysiz. O'ylaysizda ota-onangizga tug'ilgan kuni bo'lsa bora olmaysiz. O'zingizga tug'ilgan kuningiz bo'lsa bora olmaysiz, o'sha kuni trenirovka qilasiz. Har kun, har doim, har yili trenirovka qilganman. Har yili trenirovkada bo'lganman. O'zimni tug'ilgan kunimda ham, uydagilarim tug'ilgan kunlarida ham. Erkin bo'la olmaysiz. Etim bo'lib o'sha shaxsiy hayotdan ham gapirmasak ham bo'ladi. Chunki o'zingizga oilangizga, ota-onangizga vaqt ajratmaganingizdan keyin, o'zingizga vaqt ajrata olmaganingizdan keyin boshqa odamga ham ajrata olmaysiz. Как-то prioritet boshqa qo'yasiz. Maqsadlar boshqa. Maqsad boshqa qo'yasiz o'zingizga. Men o'ylayman. Har doim men o'ylardim. Seta, senga hozir nima kerak? Senga hozir sen o'yla ko'rish xohlaysanmi yoki sportda karyerani o'zini karyerani yana ham chiroyli qilib davom ettirishni. Yoki karyera bilan shu taekwondo bilan shug'ollanib bo'lish xohlaysanmi? Har doim men shu taekwondo tarzda o'lchasak, taekwondo ko'proq og'irroq, ha, og'irroq olardi. Har doim taekwondo tanlagandim. Endi bunga bilmadim, lekin turmushga chiqsam, точно shug'ullanaman, hozircha deb o'ylayman. Nima bo'lishini bilmayman, to'g'risini aytsam. Intervyu boshida aytganimdek, men bugungi kun bilan yashayapman, ertaga bo'lishini bilmayman. Bugun kelayotgan menga imkoniyatlarim maksimal darajada foydalanish xohlayman. Albatta, bunga yetishingiz men tilakdoshiman. Diqqatlilik va tezkorlik. Men doimo xushyorman. Chekinmaslik va har doim raqibidan bir qadam oldinda bo'lish mening shiorim. Agar qarshi bo'lmasangiz, intervyu so'ngida kichik blitz olamiz. Men juda ham qisqa savol beraman. Siz xohlasangiz qisqa, xohlasangiz uzun javob berasiz. Agar qaysidir savol tushunarsiz bo'lsa, so'rasangiz, men rus tilida qaytadan beraman. Xo'p, tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Sizni eng qattiq ta'sirlantirgan shaxs? Hozir esa yo'q, lekin oldin Nikita Rafalovich bo'lgan. Chunki u juda ham mehnatkash. Shu unga qarab o'sganmiz. Zborga kelganimda ham, zborni komandaga kelganimda ham ular har doim shu eng yuqori natija qilganlar. O'sha paytida men uchun juda ham katta Shaxs. Nimaga hozir yo'q Kubir? Hozir ham ular o'sha kumir menga o'rtoqdek bo'lib ketganmiz.
o'rtoqdek bo'lib ketganmiz. Chunki oldin endi ozgina qo'rqib turardim. Savollar ham gapirolmasdim ham, savollar bermasdim, xijolat bo'lardim unga savol berishdan. A hozir esa nima qiziq bo'lsa, borib so'rayman, bemalol yoki yozaman. Siz tanishishini istagan 3 mashhur shaxs. Unaqasi yo'q. Yo'qmi? Unaqasi yo'q. Мне кажется, человек нравится. Мне har bitta uchrayotgan hayotimda odam yoqadi. Har bitta osha uchragan odam hayotimda menga dars berishi mumkin. Или nimadir so'z misol siz bilan gaplashayotganimizda, endi baribir ketaman-ku, siz ham uyga ketasiz. Shu ketganingizdan keyin qanaqadir so'zlaringiz esimda qoladi. И osha ham menga yordam berishi mumkin keyinchalikda. Mashinaga menga bilmadim. Vau. Телефоныңызда иң көп файдаланылған предложение. Instagram и музыка, Яндекс музыка. Хаяттагы иң артыкча баха берилгән нәрсә неме? Белмәсәм, пул хам, ләкин сабамыйды, чөнки пул хам җүдә ям котта. Куч, кудрат. Җүдә ям күп нәрсә килтерәде хаятыгызгә. Белмәдем кояны. Өзбекстандагы 3 иң гүзәл шәһәр. Ташкент, Черчик, Самарканд. Siz tatib ko'rgan eng shirin ovqat? Osh. Osh. Borsh. Borsh. Shirinliklar. Oyim pirogalari. Orzuyingizdagi mashina? Zikr. Zikr? Zikr yoki Nissan L9. Yetishingizga tilakdoshman. Nimani qilishni istayapsiz, lekin hech uddalay olmayapsiz? Oilam bilan dam olish xohlayman. Uydagilarimni chet elga olib chiqib, sayohatga. Uydagilarimni chet elga sayohatga olib chiqish xohlardim, har doim lekin vaqtim bo'lmagandi. Taekwondodan keyin ko'rinib turadigan sport turi siz uchun? Taekwondodan keyinmi? Badminton yoqtiraman, tennis yoqtiraman. Bittasi. Tennis. Muammolardan chalg'ishga nima yordam beradi? Kitob o'qish, musiqa eshitish, sudoku. O'zingizdagi 3 eng yaxshi sifat. Dobre, misol. Menga Как можно объяснить? Если мне что-то даже не выгодно, что-то, к примеру, помочь, да? Вот я куда-то спешу, да, очень. Но если я вижу, что, к примеру, вам помощь нужна, я свои дела оставлю и помогу. Вот я такой человек. Это всегда маги юмон бабчхадыкин. Лекин мам барбара на какламан. Bunaqada doim oxirda vigrishda bo'ladi lekin. Da, lekin oxirda vigrishda bo'ladi. Endi o'sha kuni katkadur, kech qolaman, gap eshitaman keyin mashinaga. Xo'p, ikkinchisi. Bilmadim. To'g'risini aytsam bilmayman. Xo'p, 3 eng yomon xislatingiz. Jahldorman. Ba'zida lekin men jahlim chiqmasin. Juda ham kam odamlar ko'rgan jahlim chiqishimni istamayman birovtasiga. Bu to'g'ri savol bering deganida, to'g'rimi? Shunaqa. Keyin yomon yana nima? Shu uyquchman, ko'p uxlash yaxshi ko'raman. Xo'p, 3-uchinchisi. Bilmasam. Shirinlik ko'p yeyman. Yaxshi. Do'stlaringizdagi qaysi sifatni qadrlaysiz? Bir-biriga hurmat. Hurmat. Надёжный. Ishonchli. Ishonchli. Можно на русском, если вам так легче будет. Ishonchli и bir-birimizga hurmat qiladigan. Aha. Bu yerda 2 bo'ldi, mayli 3 o'tadi. Siz chempionsiz-ku. Sizga berilgan eng zo'r sovg'a. Sovg'a olmayman. Shu faqat uydagilar, lekin uydagilar ham bilan chiqib, anaqa. Kelishib narsa olamiz. Lekin biror marta ham menga kimdir sovg'a bermagan. Daje misol kimdir nimadir berayotganda ham men olmayman hech qachon. Prinsipmi bu? Yo'q, bilmadim, prinsip desa ham bo'ladi deb o'ylayman, lekin bilmadim. Нет, вот menga yaqinda sovg'a qilishdi. Men вообще sovg'a olmayman hech kimdan. Просто biz tog'da sportda bo'lganimizda bitta odam u ham Instagramda podpishchikim, oldin taekwondo bilan shug'ollangan. Menga statuetka olib keldi. O'zida Amerikada ishlayotgan ekan, mashhurlar bilan. Men bu yerda stiklyanniy statuetka, to'rtburchakli, kvadratga o'xshaydi. O'sha yerda ichida meni rasmim i pastda podsvetkasi bor. O'sha bilan vaqti muxlisiz ekan. Ha. Shu sovg'a olganim, shu boshqa sovg'a olmayman umuman, boshqalardan. Bo'lib ham olmayman. Akingiz bilan hech qachon kelisha olmaydigan mavzuingiz. Uborka. Hayotda nimadan qattiq qo'rqasiz? Uydagilarimni yo'qotishdan, o'zimni yo'qotishdan. Buni qanaqa tushunish mumkin o'zimni yo'qotishdanni? Misol, hozir
siz misol har bitta odamda deb o'ylayman. O'zini qonun qoidalari bor. U o'ziga o'zi qo'yib qo'ygan. Hech kim aytmagan misol. Uydagilari aytmagan yo o'rtoqlari aytmagan mashinaqa bo'lasan deb. Har kuni soat 7 da turishing, vaqtli uxlashing. Odam o'zi o'ziga aytadi mashina. Men misol shu birovni aldamaslik, to'g'ri yashab, imashu har doim mashu yo'lni ushlash kerak. Aha, ya'ni siz aytasizki, o'ziga bergan va'dasini bajarmagan odam o'zini yo'qotadi. Ya'ni o'zini yo'qotib qo'ygan bo'ladi. Ya'ni qaysi ma'noda o'zligini yo'qotgan bo'ladi? Yo'q. Можно на русском сейчас? Пожалуйста, пожалуйста. Не потерять себя и не потерять свои принципы, которых вы держитесь, придерживаетесь в жизни. Вот это и называется узлик. Узлик. Да, не потерять себя — это другое. Вот свои принципы, там, качества, вот это не потерять — это узлик. Внутренность. Да. Узлик, внутренность. Да. Как... Свой стержень не потерять. Да, вот так. Узиздан, немене узгартырган боларыз, агар имкану богенда. В кайсы манада? Bilmadim, qaysidir kachetvezi, может, qaysidir odatizi, qaysidir xislatizi. Kachetvani shu kamro jahildor bo'lishimi. Agar men xafa bo'lsam, birortasi ham ko'zimga ko'rinmaydi-da, kimdirni bilmasdan xafa qilib qo'yishim mumkin. O'shandan qo'rqaman rosa. Kimdirni dilini og'rib qo'yishni xohlamayman. Bugun mana omadim kelibdi unda. Xo'p, so'nggi 2 yillikni eng yorqin xotirasi. Olimpiadalardan. Final. Hayotingizdagi eng og'ir daqiqalar. Shu yaqin savol berganingizda сразу jarohatim esimga keldi. Eng oxirgi jarohatingiz. Да. И yana bitta bor. Uzr qo'shing. Marhamat. Shu Tokiodan keyin juda ham xafa bo'lganman. Shu yutqizganimga, o'zimni ko'rsata olmaganimda, o'zimda o'xshamaganiga, hech nimada o'xshamaganimda sal trenirovkalarni bir 3-4 oy umuman qilmadim. Faqat uyda yotdim, uyda yurdim. Depressiyadami? Depressiya bo'ldim. Rossiya ham keyin respublika chempionatiga keldi. Shu trenirovkamdan chiqqanman, yutqizganman. 2021-yil, shu olimpiadaga borgan qiz respublika chempionatida 2-ikkinchi o'rinni oldim. O'shandan keyin uyga kelib, endi hammaga ko'rsata olmaysiz-ku, ko'rsata olmaysiz o'zingizni ichingizda bo'layotgan narsangizni. Uyga kelgandan keyin shu yo'lda faqat yig'ladim, yo'l bo'yida yig'ladim. Uyga kelgandan keyin shu kechga kelgan bo'lsak, ertalabgacha yig'lab o'tirdim. Shu keldim. Bizincha birinchi uyga kirib, mana uyga kirayotganingizda misol, сразу kuxna keladi, oshxona keladi. Shu kelib, сразу oshxonaga o'tirdim, yerga. O'sha yerda ertalabgacha yig'lab chiqdim. Alam qildi. Alam qildi. Endi tushundim o'sha paytda. Endi tushundim, to'g'ri, unaqa bo'lmaydi. И где-то 2 hafta chuqur depressiya bo'ldi menda. Keyin sekin-sekin oyim meni olib chiqdilar shu depressiyadan. Yur, shug'olanamiz. Unaqa-bunaqa. Keyin o'sha 21 yil dekabrda bo'lgan bu narsa. 22 yil noyabrda jahon chempioni bo'ldim. Vau, bu necha oyizga minnatdorchilik bildiraman. Keyin shu faqat mehnat qildim. Nima bo'lsa ham men tashlaymikan taekwondoni, balki meniki master deb o'ylagandim o'sha paytida. Keyin yo'q dedim. Просто так я не сдамся dedim. Taslim bo'lmang. Endi aniq amalga oshmaydi degan armoningiz bormi? Yo'q, unaqasi yo'q. Hamma narsaning iloji bor deb o'ylayman. Abadiy yashashni istagan bo'larmidingiz imkoni bo'lganda? Yo'q. Xohlamasdim. Xudo bekorga shunaqa yaratmagan bizani. Hayotingiz haqida kino olinsa yoki kitob yozilsa, uni nomi nima bo'ladi? Sarlavhasini. Mani yo'lim. Oxirgisi, kuch nimadir? O'zi qilayotgan barcha ishni sevgi bilan amalga oshirish. Ya'ni bu o'sha ishni mukammal darajada finishga yetkazish imkoniyatini beradi. Yordam beradi. Yo'l qilayotgan ishingizdan o'zingiz manza qilasiz. Aha, bugun men o'zim uchun sizni kashf qildim. Menga bu suhbat juda ham yoqdi, umid qilaman sizga ham yoqdi. Va so'nggi so'z o'rnida Sportsuz sayti buni barcha ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilarga fikr va tilaklaringiz bo'lsa, marhamat. Самое главное цените людей, которые находятся рядом с вами. Любите их. Eng muhimi oldingizdagi insonlarni qadrlang va ularni yaxshi ko'ring. Vau. Rahmat kattakon, bugungi suhbat uchun bugun biz bilan Sportsuz ofisida Parij Olimpiadasi kumush medali sovrindori va O'zbekiston faxri va O'zbekiston sportida katta iz qoldirgan va qoldirishda davom etayotgan
Svetlana Osipova bo'ldi. Men umid qilaman, xudo xohlasa, Amerikadan qaytib kelganingizdan keyin birinchi intervyuni bizga berasiz oltin medal bilan. Rahmat kattakon sizga. Rahmat. Juda ham biram ajoyib intervyu bo'ldi. Men unaqa intervyularga o'zi kam borayotdim. Vaqtim bo'lmagan sababiga. Rahmat sizga kattakon. Sizga ham rahmat kattakon.